Assalomu alaykum aziz Beruniy ahli. Endilikda siz uchun Beruniy tumanimizda yangi xizmat turi o'z ish faoliyatini boshladi. Endilikda siz uyda o'tirgan holda istalgan turdagi xaritni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, bularning barchasi Beruniy Team dastavga yetkazib berish xizmatida. Fursatlar ichida manzilda bo'ladi. Bu hali hammasi emas. Bizdan uzoqlashmang, yanada qiziqarli ma'lumotlarni sizga taqdim qilishda davom qilamiz. Va siz Beruniy Team dastavka xizmati orqali Amor, Beruniy, Suqrob, Humo, Gavhar bonus restoranlarda tayyorlanayotgan milliy hamda Yevropa taomlarini ham buyurtma qilishingiz mumkin bo'ladi. Fast food taomlarini xush ko'ruvchilar uchun esa Texas hamda Pizza Bella kafesida tayyorlanadigan noodatiy ta'mga ega bo'lgan pizzalar, lavashlar, gamburgerlar va mix foodlarni ham buyurtma qilishingiz mumkin bo'ladi. Eng asosiysi, buyurtmalaringiz sovmagan holda manzilga yetib boradi. Beruniy Team dastavka xizmati. Vaqtni qadrlovchilar uchun. Beruniy Team dastavka xizmati. Vaqtni qadrlovchilar uchun. Tezkor, ishonchli mahsulot.